Real Do'stlar, Real Madrid. Madridda oxirgi mag'lubiyatdan keyin Xabi Alonso ketdi. O'rniga Arbeloa kelgandan keyin butun dunyo hozirgi o'yinni ko'rdi-da. Endi Real nima qilarkin deb turib. Ha, biz Realda bolalar Xabi Alonsoga quloq solmagan, undan bunday bo'lgan Arbeloani gapiga quloq solamiz, ha? Uka, o'ldirib qo'yaman hozir. Orqamdan turma, o'tlaryapti. Yo'qol, yuzing ko'rinma. O'zi asab chatag'oz, bu narsa qilib qo'yaman hozir. Qirollik kubogidan chiqib ketdik mana, Super kubokda yutqizdik. Endi nasib bo'lsa Chempionlar ligasidan ham chiqib ketsak, ha, zo'r bo'ladi. Shu bitta La Ligadan chiqib ketish iloji yo'q-da. Bunda ochkolar hisobiga oxirigacha o'ynash kerak-da. Bo'lmasa undan ham chiqib ketgan bo'lardik biz. Men Real Madridni mag'lubiyatlarini kulib qarshi olishga o'zimga ko'nikma hosil qilib bo'ldim men. Men уже tayyorman bundan buyog'iga. Shu meni yaxshi bir сварщик akalarimni, bir kulol akalarimni ko'rib turgan bo'lsa, aloqaga chiqinglar, iltimos. Bir Realga bir chiroyli bir нержавейка danmi, yaxshi bir sifatli loydanmi, kubikmi, bir nimalar yasaylik, ey akalar, iltimos. Mana Real Xabi Alonsoni haydadimi? Bu ketishda Arbeloani ham tezda haydadida, oxiri Real Madridga murabbiy qolmaydi. Shundan keyin anavi o'zlariga o'zlari murabbiy bo'lishga o'tib oladi futbolchilar. Ana mahallalarda o'ynardik-ku, ворота yo'q bo'lsa, ворота ham hujumchi bo'lib o'ynaydi bitta bola. Shuni singari ana Karvahalmi yoki Kurtuami ham o'yinchi, ham murabbiy bo'lib o'ynaydi oxiri. Iloji yo'q boshqa bo'ldi. Mana shunaqa holatga yetib keldik biz уже endi bundan buyog'iga. Uka! O'ldirsam o'ldiraman seni, qamalib ketaveraman, aytib qo'yay. Men seni ko'zimga ko'rinma. Ko'zimga.